Sizler bilan o'tgan sahifamizda yuqorilab yorug'i bo'yicha suhbat olib borgandik ve bu galgi suhbatimiz tanglay yorug'i, ya'ni bolalarda o'sha tanglay qismida yorug' haqida gaplashamiz. Ko'pincha uni xalq tilida bo'ri tanglay deb ataladi. O'sha haqida ozgina tushuncha berib o'tishga harakat qilamiz. Tanglay yorug'i ko'pincha lab yorug'i bilan birgalikda kelishi mumkin va alohida mustaqil yorug' bo'lib kelishi mumkin. Bu tushunchaning ichiga tanglayda, ya'ni shu og'izni ochib qaralganda tilchadan boshlab alveolar qismigacha, ya'ni yumshoq tanglay, qattiq tanglay qismlarida yorug' mavjud bo'ladi va bu o'z navbatida burun bo'shlig'i bilan yagona bo'shliq hosil qiladi. Shuni oqibatidan bemorlarimizda ko'plab, ya'ni tez-tez shamollashlar kuzatilib turiladi va bu bolaning gapirishiga, ovqat yeyishiga juda ham katta ta'sir o'tkazadi. Ular ba'zi holatlarda faqatgina tanglayning o'zi bilan chegaralangan bo'lishi mumkin va ba'zi holatlarda yuqorilab yorug' bilan birgalikda kelishi mumkin bo'ladi. Bunday bolalar o'zi tug'ilganida tug'ruqxonada diagnoz qo'yiladi va o'sha diagnozga qarab turib mutaxassisiga yo'nalish beriladi. Buni o'sha tug'ruqxonadagi shifokorlar tomonidan amalga oshiriladi. Va tug'ilgandan so'ng ko'pincha bizning O'zbekiston sharoitida bunday bolalarni zondda, ya'ni o'sha naycha orqali ovqatlantirish usulini o'tkaziladi. Ma'lum muddat ko'pincha bir hafta tashkil qilishi mumkin. Shu zon ataladi, shu narsa orqali ovqatlantirilib turiladi. Biz ko'pincha bemorlarimizga aytamiz, zonda ko'p bemor ushlash asoratlariga olib kelishi mumkin. Ya'ni bu boladagi o'sha yutinish reflekslari, og'izdagi so'lakni yutish va og'izdagi ovqatlarni yutish kabi muammolarga olib kelishi mumkin. Bu naqa narsani biz kuzatishimiz mumkin. O'sha zondda bemorlarimiz uzoq muddat ushlab turilgan bo'lsa, ya'ni uzoq muddat deb aytganda 1 oydan 3 oygacha bo'lgan davrda va undan ko'p holatlarda ushlab turilgan bo'lsa, bunday bemorlarimiz zonddan chiqqandan keyin biroz yutinishida, ovqat yeyishida qiyinchiliklarga duch keladi. Ya'ni bolada shu yutinish reflekslari pasaygani hisobiga bola butilka so'rg'ichlar orqali oladigan ovqatini butkul yutib olish xususiyatini pasayishi kuzatilishi mumkin va bu noqulaylikka olib keladi. Tanglay yorug'i operatsiyasi qachon qilinadi va operatsiya jarayonlari qanday o'tadi, qanday bosqichlardan iborat bo'ladi va unga tayyorgarlik qanday bo'ladi? Agar bemorimizda yuqorilab yorug'i hamda tanglay yorug'i, ya'ni o'sha xalq tilida aytadigan bo'lsa, quyon lab va bo'ri tanglay holatlari bo'ladigan bo'lsa, bunda birinchi etapda biz yuqorilab yorug'ini bartaraf etamiz, ya'ni filoplastik amaliyot o'tkaziladi. Bu 3 oydan boshlab amalga oshiriladi bunday operatsiyalar va tanglaydi bo'ladigan nuqsonni biz 9-10 oylikdan boshlab bartaraf etamiz. Albatta, bunda bolaning umumiy holati, qo'shimcha kasalliklari bor yo'qligi muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Agar bemorimizda faqatgina tanglagining o'zida nuqson bo'ladigan bo'lsa, bunda bemorlarimiz o'sha umumiy tanglay operatsiyalari qatorida 9-10 oylikdan boshlab bemorning og'irligi 9-10 kilo bo'lgan holatda operatsiya o'tkaziladi. Operatsiyagacha bo'lgan tayyorgarlik qanday kechishi kerak? Operatsiyagacha bo'lgan tayyorgarlik odatda biz o'sha bunday bemorlar tug'ilgandan so'ng, agar bemorimizda yuqorilab yorug'i bilan birgalikda kelayotgan tanglay yorug'i bo'lsa, bunda biz ortodont shifokorlarimizga bemorni yo'naltiramiz va ortodont shifokorlarimiz tomonidan o'sha maxsus moslamalar, ya'ni nam apparati deb aytiladi, o'sha moslamani o'rnatiladi va o'rnatilgandan so'ng bu bola operatsiyagacha bo'lgan davrda shu tanglagida
bunu başkaça qilib aytgan plastinka deb aytishadi xalq tilida bemorlarimiz plastinka qo'yilgan holatda ovqatlanadi. Ya'ni bu o'sha bemorni ovqatlantirish uchun yengillik tug'dirish uchun qilinadi. Asosiy maqsadlardan biri. Sababiki tangla yorug'i mavjud bo'lgan bolalarda biroz ozuqalanishda qiyinchiliklar duch kelishi mumkin va bu o'z navbatida o'sha bolalarni ovqatini suyuq qismini bir qismi burun orqali ketishi yoki bo'lmasa o'sha ma'lum bir kuchli bosim orqali ovqatlantiradigan bo'lsa, ya'ni suska orqali to'g'ridan-to'g'ri nafas yo'liga o'tish holatlari bo'lishi mumkin va u o'z navbatida qo'shimcha kasalliklarni, ya'ni o'sha bemorni yuqori nafas yo'llarida shamollash, yallig'lanish holatlariga olib kelish ehtimoli bor. Va shundan ehtiyot bo'lish uchun ko'pincha o'sha xalq tilida aytganimiz plastinka yasab qo'yiladi. Va u hamma tangla yorug'iga qo'yiladimi, yo'qmi? Shu savol bo'yicha biz javob berib o'tmoqchimiz, sababi ko'pincha bemorlarimiz keladi, tug'ilgandan keyin tanglayiga plastinka yasab qo'yib berasizmi deb. Hamma turdagi tangla yorug'lariga bu narsa qo'llanilmaydi, faqatgina yorug' tanglayni qattiq qismidan va o'sha ikki tomonlama yoki bir tomonlama alveolar o'siq yorug'i bilan kesib o'tuvchi holatlari bo'lsa, bunday holatlarda plastinka qo'llash mumkin va u yaxshi natija beradi. Agar tanglay qismida yorug' faqatgina yumshoq qismida bo'ladigan bo'lsa va tilcha qismida bo'ladigan bo'lsa, unga plastinka yasab qo'yish imkoniyati yo'q. Sababi tanglayning yumshoq qismi bu harakatlanuvchi qism bo'lgani uchun bolalarda agar o'sha joyga plastinka qo'yiladigan bo'lsa, yo'q qanaqadir moslamalar bilan yog'ini biz qitiqlaydigan bo'lsak, bolalarda qusish reflekslari aks etishi mumkin va shuning uchun bunday holatlarda plastinka qo'yilmaydi. Plastinka qo'yiladi faqatgina tanglayni qattiq qismida yorug' mavjud bo'ladigan bo'lsa. Plastinka bilan, ya'ni o'sha bola tug'ilgandan so'ng plastinka yasab qo'yildi va qancha muddatgacha plastinkada yuradi degan savol bo'ladi. Biz ko'pincha buni 3-4 oygacha deb aytamiz, sababi bolada o'sha birinchi 3 oy 4 oylikda birozgina ovqatlanishida yengillik yaratishimiz uchun, bola adaptatsiya jarayonlarini, moslashuv jarayonlarini o'tib olish uchun shu muddatda tavsiya beriladi va undan keyingi katta bo'ladigan yoshda, ya'ni 5 oydan boshlab operatsiyagacha bo'lgan davrda, bu 9-10 oylik yoshgacha yetguncha uni plastinkaga qo'yish majburiy emas. Ya'ni bolalarda uje bola o'zini katta bo'lib ma'lum bir vis og'irlik olgandan so'ng bolalar bemalol sulka orqali, suratlar orqali ovqatlanishi mumkin. Bunday holatlarda hech qanday nojo'ya ta'sir kuzatilmagan. Ba'zi bir bemorlarimizdan bizga savol kelib tushadi. Agar bolamda ham yuqori labida yorug'i bor, ham tanglayida yorug' bo'ladigan bo'lsa, buni bitta operatsiya bilan bajarish imkoniyati bor. O'zi aslida butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan ishlab chiqarilgan standartlarga asosan lab operatsiyalari 3 oylikdan boshlab va tanglayidagi operatsiyalar 9-10 oylikdan boshlab amalga oshiriladi. Va agar bemorimiz bizaga bir yoshdan ortiq yoshda murojaat qilinadigan bo'lsa va ungacha boshqa shifokorlar tomonidan operatsiya qilinmagan, ko'rikda bo'lmagan bemorlar bo'lsa, albatta bunday bemorlarimiz bor. Ularning soni unchalik ko'p emas, albatta. Ba'zi holatlarda shunday bemorlar murojaat qilishadi, yoshlari 1-2 yoshdan oshgan. Tanglayda ham yorug' mavjud. Bunday holatlarda biz bemorni umumiy holatga kelib chiqqan holatda bizani
o'sham mutaxassis pediatr, nevropatolog, reumatolog, anesteziologlarimiz tomonidan ko'rib turib bolaning umumiy holatiga baho bergan holatda bir martada, ya'ni bitta operatsiya jarayonida yuqori lab yorug'i hamda tangli yorug'i operatsiyasini amalga oshirish imkoniyatiga egamiz. Bu degani hamma bemorda yuqori lab yorug'i hamda tangli yorug'i bitta etap operatsiya bilan qilinishi kerak degani emas. Bu faqatgina isključitelni, ya'ni bir ma'lum bir holatlarda bunday operatsiyalar o'tkaziladi. Aslida standartga asoslanadigan bo'lsak, bu har bir operatsiyaning o'zining muddati bor. Bundan tashqari bizga bemorlarimiz ko'p savol bilan murojaat qilishadi. Tanglay operatsiyasi nechta bosqich operatsiya bilan amalga oshiriladi? Ya'ni bir martami, ikki martami? Biz tanglay operatsiyalarini bitta etap operatsiya bilan amalga oshiramiz. Ya'ni o'sha palatoplastika operatsiyasi o'tkaziladi bemorda. Buni operatsiyani ichida o'sha tilcha qismi, yumshoq tangli qismi, butkul muskul qavatlari, qattiq qismidagi yorug', alveolar o'sig'idagi yorug'lar hammasi bitta bosqich operatsiyasi bilan yopib chiqiladi va amalga oshiriladi. Operatsiyaning o'rtacha davomiyligi yarim soatdan 1,5 soatgacha davom etishi mumkin. Bu har bir bemorda bu individual vaqtni soatni tashkil qiladi. Operatsiya jarayoni qanday o'tkaziladi? Palatoplastika operatsiyasi bo'yicha ta'kidlab aytgandek bitta operatsiya bilan chiqiladi. Bundan tanglagidagi yorug'ning hajmi, yorug'ini turlari ikki tomonlama bir tomonlama bo'lishdan qat'iy nazar holatda bitta operatsiya bilan yopib chiqiladi. Bunday operatsiyalar turlari albatta har bir bemor uchun va har bir bemorni tanglaydi yorug' uchun alohida tanlanadi. Bu shifokorni zimmasida qolgan holat va bemorga qaysi operatsiya turi ma'qul kelishi va olinadigan natija qay bir operatsiyadan keyin yaxshi bo'lishini bu albatta shifokor tomonidan belgilanadi. Ba'zi holatlarda bo'ladi, operatsiyalarimiz juda ham yorug' keng, ya'ni o'sha bemorimiz bizga juda ham katta yoshda murojaat qilishadi. Bu 3 yosh, 4 yosh bo'lgan holatlarda bunda o'sha bemorimiz uzoq muddat suvga so'rgani va o'sha butilka orqali ovqatlangan hisobiga tanglaydi juda ham o'zgarishlar katta bo'ladi va bulardan biri o'sha tanglaydi gatitskiy nyoba deb aytiladi, ya'ni tanglayni qattiq qismi burun qismiga, ya'ni burunni pastki devoriga qarab bukilib qoladi va bunday holatlarda operatsiya o'tkazish albatta qiyin bo'ladi. Bizda praktikada bo'lgan, ya'ni bizani o'zimizni qo'limizdan o'tgan bemorlarda eng katta tanglay yorug'ini amalga oshirgan operatsiyamiz bu 5 cm bo'lgan yorug' bo'lgan va bunday holatlarda ham bir marta operatsiya o'tkaziladi. Operatsiya jarayoni qanday kechadi? Operatsiya jarayoni umumiy narkoz ostida qilinadi. Operatsiya boya ta'kidlab o'tganimizdek 30 daqiqadan 1,5 soatgacha davom etishi mumkin. Bunda o'sha tanglayni yorug'idan va u tanglayni turlaridan kelib chiqqan holatda ma'lum bo'ladi. Va yana shuni aytishimiz mumkinki, operatsiya davomiyligi bemorda yana qo'shimcha qandaydir anomal holat bormi yo'qmi, shundan kelib chiqqan holatdan ham o'zgarishi mumkin. Operatsiya jarayoni qanday kechadi? Operatsiya jarayoni umumiy narkoz ostida qilinadi. Bu operatsiyadan oldin bemorlarimiz rejali ravishda barcha tekshiruvlardan o'tgan holatda bizani anesteziolog, reanimatolog shifokorlarimiz tomonidan ko'riladi va intubatsion narkoz, ya'ni o'sha umumiy narkozda operatsiya o'tkaziladi. Operatsiyani o'rtacha davomiyligi yarim soatdan 1,5 soatgacha davom etishi mumkin. Operatsiyada bizani qiladigan asosiy vazifamiz tanglayni ochib, tanglayni barcha gapirishda, yutinishda qatnashadigan tovush hosil qilishda
qatnashadigan muskullarim bor deydi, shu muskullarni butlab, tilchalarni umumiy holatga keltirib, normal holatdagi anatomik normal butunlikni tiklab chiqishga harakat qilinadi. Operatsiya jarayonidan keyin bemor yarim soat, bir soat reanimatolog nazoratida bo'lgandan keyin umumiy palataga o'tkaziladi va o'rtacha 4-5 kun shifokor nazoratida bo'ladi. Operatsiya jarayonida ishlatiladigan barcha o'sha tikuvchi materiallarimiz, tikuv materiallari bu hammasi o'zi so'rilib ketadigan lardan foydalanadi va bu o'z navbatida bizda operatsiyadan keyin parvarish iplarini yechish, ularni parvarish qilish, perevazka jarayonlardan xalos etadi. Ya'ni bu ortiqcha bemorni qiynab, ortiqcha diskomfort tug'dirishdan xalos etadi. Operatsiyadan keyingi parvarish. Operatsiyadan keyin parvarish qanday amalga oshiriladi? Operatsiya o'tkazilgandan so'ng bemor umumiy palataga olingandan keyin statsionar sharoitda shu doktorlar nazorati ostida odatda 4 kun 5 kun bo'lishadi va bu davr mobaynida bemorga ikkilamchi infeksiyani oldini olish uchun antibakterial davo choralari ko'rib boriladi va kunlik nazorat amalga oshiriladi, shu tanda qismlarini bitish parvarishlarini kuzatiladi va orada og'riq qisillantirish uchun dori vositalaridan foydalaniladi va infuzion terapiya jarayonlari olib boriladi. Odatda bemorlarimiz operatsiyadan so'ng o'zlarini juda ham yaxshi his qilishadi. Avval birinchi kunda ozgina bezovtalik bo'lishi mumkin. Ko'pincha kichik bolalarimiz operatsiyani ertasidan o'zlarini juda ham yaxshi his qilib, 3-4 kundan so'ng unga javob beriladi. Bemor uyiga chiqarilgandan so'ng albatta bemorimizga yetamiz. Har oyda shifokor nazoratida bo'lishni sababi o'sha bitish jarayonida qo'shimcha muolajalar, qo'shimcha yondashuvlar bo'lishi mumkin bo'ladi. Bu holatlarda shifokor bemorning jarohat sohasini bitishiga qarab o'zini maslahatini berishi mumkin. Bemorlarimizdan kelib tushadigan savollardan biri bu, yana bolam operatsiya o'tkazgandan so'ng gapirishi ravon, tiniq bo'ladimi deb so'rashadi. Bizi operatsiyalarimizdan so'ng, bizi o'tkazayotgan operatsiyalardan so'ng bizani kelib chiqqan statistikalarga asosan 70% bemorimizda gapirishlarda umuman muammo bo'lmaydi va ma'lum vaqtlardan so'ng ushbu bemorimizni tangligida qandaydir operatsiya amaliyoti o'tkazilganligini tashqaridan qaragan odam umuman payqamasligi mumkin bo'ladi. 30% bemorlarimizdan ozgina logoped mashg'ulotlari, massajlarni tavsiya etamiz. Sababi o'sha bemorlarimizda chandiqlanishga moyilligi bo'lsa yo boshqa bo'lsa, chandiqlarning hisobiga bemorlarimizda ozgina gap nutqlarda oqsoqlanish kuzatilishi mumkin, ya'ni bir ma'lum tovushlarni, ma'lum bir harflarni gapirishda qiyinchiliklarga duch kelishligi mumkin. Albatta, bunday holatlarda biz logoped shifokorlarimizga jo'natamiz bemorlarni va ularda o'sha logopedik mashg'ulotlarni oladi va shundan so'ng bemorlarimizga gapirishlarida juda ham yaxshi tomon o'zgarishlarini kuzatamiz. Albatta, ba'zi bir bemorlarimizda operatsiya naqadar mukammal, naqadar me'yor yetkazib bajarilgan holatda ham va operatsiyadan so'ng jarohatlari juda ham chiroyli holatda bitishiga qaramasdan ba'zi bemorlarimizda gapirishda muammolar bo'lishi mumkin. Bu bemorda qo'shimcha kasalliklar bilan bog'liq bo'lgan holatdagina kelib chiqishi mumkin, ya'ni o'sha nevropatolog tomonidan bolalarda o'sishdan ortda qolishi va aqliy rivojlanishi biroz pasayishini hisobiga bolalarda nutqini chiqishi, gapirishlari boshqa bolalarnikiga nisbatan ozgina kechroq bo'lishi mumkin. Bu o'sha bunday holatlarda nevropatolog tomonidan
davo choralari ko'rilsa va doimiy nevropatolog nazoratida bo'lib turilsa, bunday bolalarda ham asta-sekin gapirishlari o'zimizga tushib boradi. Operatsiyadan keyin qanday asoratlar bo'lishi mumkin yoki operatsiya jarayonida qanday asoratlar bo'lishi mumkin? Operatsiyada tangli operatsiyasi lab operatsiyasiga nisbatan biroz og'irroq operatsiya hisoblanadi, sababi bu og'iz bo'shlig'ida ishlangan uchun va birinchidan bu operatsiya jarayoni o'tkazish texnikasi biroz og'irroq bo'lgani uchun va shilliq qavatlarda ko'p qonash holatlari bo'lishi mumkin. Bunday holatlar juda kam bemorlarimizda uchragan, ya'ni operatsiyadan so'ng qonash holatlari kuzatilishi mumkin. Bu birinchi asorat va ikkinchi asorat bu bemor operatsiyadan so'ng o'sha yorug'lari qo'y aytib o'tganimizdek juda ham katta bo'ladigan bo'lsa, bu katta deganimizda 2,5-3 santimetrdan ortiq bo'ladigan yorug'larda tangli qismlarda tortilish, operatsiya jarayonida tortilishlar kuchli bo'lgani uchun bola kuchanishining hisobiga iplar sitilishi bo'lishi mumkin. Bu ham juda kam uchraydigan asoratlardan biri hisoblanadi. Yana bir savollardan biri bemorlarimiz tomonidan kelib tushadigan bu operatsiyani vaqtli amalga oshirsak, ya'ni o'sha 1 yoshgacha bo'lgan muddat ichida operatsiya o'tkazsak, keyinchalik bolamni jag'ida o'sish orqada qolishi kuzatilishi mumkinmi, yo'qmi degan savollar kelib tushadi. Sababiki ba'zi boshqa shifoxona shifokorlari tomonidan jag'larni o'sish ortida qolishi mumkin degan taxminni hisobga olib operatsiyalar yoshini qaror bo'lganda qilishni tavsiya etishadi. Bunday holatlarda biz aytamizki, agarda shunday holat kuzatiladigan bo'lsa, bu albatta bizani aftidan shifokorlarimizga maslahat qilishadi va bunday holatlarda maxsus obturatorlar bor, tanglayni o'sishini nazorat qilib beradi. Azizlar, o'ylaymizki bugungi sizlar bilan olib borgan suhbatimiz juda ham maroqli o'tdi va o'zingizni qiynayotgan savollarga kommentariyada berilgan savollaringizga deyarli anchasiga javob oldingiz. O'zingizga imkon qadar hammasi savollarni ko'rib chiqqan holatda to'liq javob berishga harakat qildik va operatsiyalar haqida deyarli barcha ma'lumotlarni berib o'tdik. Va yana sizda qo'shimcha qandaydir savollar mavjud bo'ladigan bo'lsa, bizani quyidagi telefonlarimizga yoki Telegram, Instagram sahifalari orqali, shaxsiy xabarlar orqali savol yo'llashingizni mumkin va biz qo'ldan kelgancha hammasini javob berishga harakat qilamiz. Bizani kuzatishda davom eting. Salom.